أقلما خلي خلي أشوف سنا قلت تا سنرجع بقول كوس كوس طلع أبكي الدم ده باش خلي جاوا ما سدنا والله جمع هني عند بزد تاش كندامز uzakقة باري يرميزلا أول طرقة بارك مانا وهاب جاندو أولا نارغلان قب كتتا رامزبك رامزبك بيكلردن بيك أبكل أوراسلر تويلاني چرالي وطقز أورادة biz ko'rib buni hokamolini ko'rib quvonamiz ha shogirdimiz quvoliylarga ma'qul bo'pti Allohga shukr deymiz qani keling endi أنا كل جماعة أبدا. السلام عليكم. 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 أنا أقول لك
Toylarımız şirin ve bereketli olsun. Minnek entesani. Selamun tova. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Kemcilillah yomu tova. Hemen şirin oluyor. Soğuk ol ilahi. Oturayım. Bırak beni çoy cestin. Yavaş kalırsın. Ama tayyar da yok. Hani? Hani hani yan tavarı. Bunlar uşak payı. Selam aleyküm. Yaxşı sizləri qızlar. Keylə, keylə. Sizlər yaxşısınız. Keylə. Gəlin. Hazır olsun. Assalamu aleyküm. Aziz və muhtaram xuvaliklər, qadirli mehmanlar. Bu gün həmişə Navqiron böyük ipək yolu ötən o'zini samimiy insonlari, mehmondo'st, zahmatkash, buyuk onorzonlari bilan mashhur bo'lgan mashhuri jahon quvamizni eng shirin go'shalardan biri, ajoyib inson, mehnat qizil bayroq ordeni kavaleri, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan quruvchi, ajoyib inson Sotvoldagami xonadonida katta to'y, katta xursandchilik do'stlar. Kelinglar do'stlar, bugungi mana shu xursandchilikka hammamiz yaxshi niyatda kelganmiz. Ilohim, Sotvoldakam yaxshi niyatlarda dastaxon yozib, el yurtni chorlab, sunnat to'yi qilayotgan nabiralari kelajakda O'zbekistonimizni ajoyib insonlaridan, eng buyuk insonlardan bo'lsin deb niyat qilib qolamiz. Azizlar, bugun mana shu bahonai sabab ajoyib inson 6-chi jahon festivalining laureati Muhiddin Qoryoqubov nomli ashulla va raqs xalq ansamblini xush ovoz hofizi o'zini ajoyib she'rlari bilan ham jurnalist, ham hofiz, ham ajoyib inson Dadaxon akam mana shu bugun bahonada Sotvolda kami xonadonida el yurtimiz oldida turibdilar. Kelinglar do'stlar, dastavval mana shu bugungi kelgan mehmonimizni Dadaxon akamni chiroyli olqishlar bilan bir olqishlab qo'yamiz qarsanglar joyingizga do'stlar. Azizlar, sarxush ovoz sohibi, o'zbek san'atini qo'shiqchilik namoyandasi ajoyib inson Dadaxon akam bugun mana davramizda. Bugun davramizda eng ajoyib muxlislari, Sotvoldagami eng qadrdon do'stlari mana shu xonadonimizda do'stlar. Hammalaringiz bugun xush kelibsizlar, hammalaringizga xush kayfiyat. Marhamat Dadaxon aka, so'z sizga.
Assalomu alaykum. Bugungi izdihomni, ya'ni Sotva duxonda izdihomini sharaflab kelgan azizlarim, do'stlarim, beklarim. Biz ham sizning kabi bugungi izdihomni shu Sotva duxonning nevaralarining to'yiga mehmon bo'lib qadrdon do'st bo'lib shu xonadonning do'sti yori birodari sifatida kelganmiz. Albatta ma'lumingiz bo'lganki Quvada eng ko'pi 5 ta muxlisim bor. Mana birisi Muhammad Alixon, ikkinchisi mana Tolibjon, ana undan keyin yana 5-6 ta yaxshi do'stlar bor. Yaxshi ham shularni borligi mana bugun didoringizni ko'rmoqqa muyassar bo'ldik. Quvaga kelganimizga ham hali qancha bo'ldi. Agar bugun men o'zimni qo'shiqlarim bilan shu yorimdagi hamsozlarim bilan sizning yig'ilishingizga jinday rang bera olsam, sizni qalbingizga ro'shnolik baxsh eta olsam, men o'zimni Sotvoldixonga mana shu xonadonga o'z qadrdonchiligimni isbotlagan bo'laman. Bugungi kechaga hali aytganimdek sizlarga do'st bo'lib, hamdard, hamjihat bo'lib sizlarni ko'nglingizni ovlagani kelganmiz. Agar men o'z xizmatim bilan hamsoz do'stlarim bilan birga sizlarni ko'nglingizga ro'shnolik baxsh etsam, jinday rang bera olsam, shu xonadonga Sotvoldixonga bo'lgan mehr muhabbatimni qisman ifoda etgan bo'laman. Sochilgan sochingday
qolsa menga yaqinlashma ey tirik bo'lsa o'rgilay sevdim deganlaringa yolg'on Thank you.
Yeah.
رحمت دل خانگی سال بولین گمان بولین من اشنقن که بر سطال دل خانگم دیگه بر اجایب انسان لر برگم قوامزده سیز اشدی مخلص لریز سیز قشور لرزی ارشتی من اشیرده دوستلارمزگی هم از که نصیب باید بروبده عزیزلر مخترم نیخمان لر مخترم مخلص لر مخترم سطال دکم قدردان لر من اشه بگنگه اجایب انجمنمزده سطال دکم اوزگه یرشه بر شرایلی یخش نیت لر استایلر دایت قویگن یازب قویگن نرسلر بار بس کچه کنه سپاد لشکنمزده جدیم بر دلردن طوله بر یخش گبلرده گبرگن سطال دکه قوامزده سیزه تنمگه انسان یوک اوزیز داده خانه کمه خم مخلصه بولیب خم اوزیز بر شرایلی داده خانه کمه خوشگلردن هم ایتاسیز بس جدیم بر خورسن بولمز سیزدقه انسانلر بارکن من داده خانه کمزه هم شاعر، هم جورنالیست، هم بر اجایب انسان، هم بر حافظ انسان در دورامزده کورد ترپس ساتال دکه مرحمت بر یخش تلایگلر استایلرده بلدرست دیگه نیت ده دیگه مهمانلرگه یخش که سلرده پویش نیت نه سیزگه تاکشه سیک مرحمت ساتال دکه سو سیزگه السلام علیکم عزیز مهمانلر دوستلرمز، اکلرمز، اکلرمز عزیز دوستلرم، خدا یقنده گیه مهمانلر sizlerle büyüğe arzu kütçen günlerimiz yıllar, aylar kütçen günlerimiz bana arzu ağzını yettik. İnşallah Allah'dan asayi soranız iki yettik geldik. Beni sayın ki büyüğünce çadırın hükümde ne nara taşısak her birilerimiz acayip bir kuşançlık yüzlerde de başsın lablarda külgü közlerde sevinç ifade akıllı yaptı. Nimelerden ifade akıllı yaptı? Şu kursançlık, tinçlik aram falan falanından. Ekemiz Özbekistan 6. Cehan Festivali'ni öğretti. Muhut'un Karayavun Avuzayı aşırı olarak sen benim kuşkava kapısı. Özbekistan Sersara Bülbülü bugün bizi özümüzden bağımıza konuşturdu. İlahim daim koysun, daim köptürsün, havar olup gelinleştir eyleyin. Ben tırağım bitti, isteğim bir hizmet çıkmadı, şunu okuyormasam bu olmayıydı. Köşede bana bir ihvan köp kaldı haline. Nümelerde, şehirlerde göz yaptı, tahtımıza bahtım sandı. Şunu tayyige menem, ikilik koşmayacak koydum. Tahtırımsan, bahtımsan, erkin avat vatanım. Bel bağıyla mahkem bağlı. Köşe şay Özbekistan'ım. Kayıtmaz, korkmaz, Abbas indik, kayımas indik, mert oğlaları var. Dalalarında, kıradırlarında, seyregen bilanaya tekilleri var. Çamanzan gülbanlarında, Sayrayan, Sesara Bülbülü, Milli Kahraman Dada Halların var. Hatayla. Rahmet Sultan'ın iyi, rahmet. Şimdi, her bir insanda ustası buladı. Ve onun şagırtı buladı. Sizlerge men bir sovg'a olib kelganman, tuhfa. Men endi masalan Toshkent tomonlarda ham, Namanganda ham, Qo'qonda ham, Farg'onada ham shogirdlarim bor. Ammo Andijonda yo'q. Demoqchi edimki, endi shogirdlar ko'p bo'ladi, lekin ichida arzigisi kam bo'ladi, arziydi xoni. Şimdi bir arzıydı kan şakırt top giyken ben siler gel. Toh bakılık. Ben şimdi bu şakırtım da geçtikken ben menge makul bugün. Sizin otları, Ramız Bek. Bir geçtik görüyorlar ki siler gel makul bular mı ki? O haberi siler. Menge makul bugün. Makul bugünlüğü için toh bakılıp siler gel geldim. Bunu dedesi ya beni şakıttım idi. Kadım kadım zamanlarda. Bana gel Ramız Bey. Bana ozu burcu başlaydı bir atsılar gel. Gel bro.
سلر باهاسن بيرسلر Thank you.
Ne kutup duruyordun? Thank you.
Yet now, but
yetib chaqir har kim Danny, this is
Get to my
Thank you.
Yeah.
kambag'al bechalarning bitta-bitta qizi bor ekan. Bunga bir hafta o'zida bir kunda ikki tomondan sovchi keldi. Sizlar ham sovchi deydimi? Sovchi deydimi? Endi u qizni otasi aytibdi, meni qiyin parajaga qo'ydilaring. Ertagacha o'ylamang. Qizim kesin maslahatlashay, debdi. Hayır ekon sovchi ketibdi. Kechqurun qizi ketdi ishdanmi, qayoqdandir. Dadasi o'ylanib o'tirganmish do'pini olib, boshini qashlab. Ha, dada, nima oldi? Mincha o'ylanib o'tiribsiz desa, boshimga bir muammo tushdi. Shunaqa shunaqa bo'ldi. Senga bir tomonda bir minutni o'zida, bir soatni o'zida ikki tomondan sovchi keldi. Shuni qaysi biriga javob berishga hayron bo'lib, bir kunga muhlat oldim, debdi. Ha, kim ekan ular, debdi. Bittasi kichkinagina odammish, pashaqqina odam. Ko'rimsizgina odammish, ammo juda katta boyimish. Misr boyimish. Bir yangi chiqqan yamarka mashinalarda hammasidan borimish. Bir necha yuz gektar yerlari, firma, zavod, fabrikalari borimish. Ammo xunukkina pachaqqina bir odam ekan. Ikkinchisi kim desa, ikkinchisi master sport ekan. Ham kurashar ekan, ham boks qilar ekan, ham tosh ko'tarar ekan, chiroyli qaddi-qomati kelishgan pahlavon yigit ekan debdi. Haddada o'ylab o'tiribsiz shuni ham. Ikkovga ham xo'p deyavering debdi. Qanaqasiga xo'p deyman desa, kunduzi hali boydikida o'lib, kechasi polvon bilan bo'laveraman. Do'stlar, Sotovla xonakamga rahmat. Shunchalik bir 72 yoshga kirgan bo'lsa ham, mana shu tabarruk yoshda qarang, ovoz o'zgargan. Ilohim, san'atkor mana shu dada xonakam muxlislarni baxtiga sog' bo'lsin. Alloh bo'lsin. Azizlar, boshida dada xonakam aytgan gap mana eng ashaddiy muxlislarimiz bittasi Muhammadan ekan bo'ladi. Mana Muhammadan ekan. Quvada o'ziga yarasha bir Mo'ydin polvon degan ajoyib insonni zulmiyodi. Marhamat. Muhammadan ekan sizga ham bir rahmat aytgan holda mana shu bugungi to'yimizga kelishlariga. Aha. Sizga rahmat. Endi azizlar, bugun Sotovdagi xonakamga katta bayram. Endi nima deyish mumkin? Aka, salomat bo'ling. Bir xonaga sizni sanasiz sanqoyizim. Umringiz olsin aka. Bir makiyon qochib ketyaptimish. Xo'roz quvib ketyaptimish. Xo'roz yetolmayim deb qarab, yetolmasam ham, bir bo'sholmasam bo'ldi deb. Ani makiyon deb xo'rozga qarab, tez yugurib qo'ymayapman dedim. Oldaridan bir bodring yuklab ketgan kamaz ani makiyon bechorani bosib ketibdi. Jon berish oldidan makiyon boshini ko'tarib xo'rozga qarab, o'la sen ham xo'roz bo'ldingmi? Xo'roz monda qoladi dermish. Kamaz tap-tap qilib olgan ekan. Qo'rqalar. Hammadan qutarchilar. Yuzlarimiz kulgan. Bugungi bo'shating. Akamiz yerga o'tib qarayin. Pishoq, pishoq, oddiy pishoq, sofi oltin bo'lsa, balchiqqa tushib ketsa, balchiqda 100 yil bo'lsa ham haligi sofi oltin chirmas ekan ham, aynimas ekan ham. Akamni do'stlari shunday. Bir xilda. Bitta iltimosim bor edi, xalqni nomidan akamiz dadavor ekan, bitta qo'shig'imiz bor edi shu. Aşı eşteyli he. Ağzı şaşmettir ben şimdi. İsmi eşit var ya. Hayır. Var canım yok. Şekir yapacağım ne? Şekir yapacağım.
You're
Thank you.
Yeah.
Yildi kelarmiz ha? Yo, Quvalikni bozorda ko'ramiz. Qanta o'r bozorda? Qaysi bozorda bo'lsa ya? Eski juva bozori. Yeah.
hangiz dunyoga begona ko'ldi. To'xtamasdan men necha soat aytdik. Qarasam mendan bezigincha o'tiraverasizlar. Bezimaymiz sizlar. Endi bezib qolmanglar. Ko'chadan o'tyapsam men betim qursin demanglar. Yana sog'inishib qolaylik. Sog'inishib yana ko'rishaylik. Didor ko'rishaylik deylik. Endi rais ikkita ayting dedi, uchta aytvordim. Muhammad Alixon keling.
شاگردان یاشلیگیم نیستم نز یاشلیگیم Jannatdan chiqib kelgan asalim
پلمه؟ خالی خالی. آشغال سنا کولت ده. واقلاب گم بود. سلرگه بگن کس کس طلا آب کردیم ده باشکه جیگا وار ماسدم. وار نگم من. من اینجا بزی تاش کندم از ازاقا باری ور میزلان آل ترکا بارک من و خب جاندو بغلو نرگلان قاب گتت آل رمز بیک رمز بیک بیک لردن بیک آب کل آورازلر قویلنی چوالی بود قضا آورده بز کورب بونه خاکمالنی کورب قوانمز هر شاگتمز قوالی لرگه معقول بوده الله و شکر ایدیمز قانی کلین اینده آخرده یعنی سلام. اینده آشیلک کلوب ایتا ورسه یک چیزه یک چندس تمام بودیه. سلادی کیف لرین بود منی کیف میوم. آخر دیوتو دامز یاکند آپاراستان چکان آپاراستا بودن خانی پانی آلی بیت ماست. یه نه گوش کن میز ایت شم از قاگان نده. اینده پد آقلام میز میاد آشیلی بزنی. عزیز ارتالر. جهانلر. حاضر که پروسس هست برادرم یاب بورکی هر برلریزی باشده یارم پاکردن تلا ساس ارزیده ماشاقه یکی دلوه درکت بکتا خواه حالکه وابی حالکه نمده özbek تاقرامه سیلر شاشرانه بودن علاقمی شاشرانه بودن آمد دارتن همیشه ماشده ناو کران یاش یکی دیوه لارسن دنده دورمزی توی تامن ارتالر سلطه ماشده راست ایتلده تابسم اکتیم، آتاکمسم اکتیم چونکه اکمز اونوزم بلبله اکتیم دیگه سادالهان اونکیدم باشدسم خرانگه چهتی بیرم